Assalomu alaykum hammaga, yana bir marta hozir shu recordingni yoqib qo'ydim va bugungi ovozli chatimizga vaqt ajratib tashrif buyurganinglar uchun rahmat. Ushbu ovozli chatimiz Fulbright va Humphrey dasturlari haqida ma'lumot berish va u yerda sizlarda mavjud bo'lgan savollarga javob berib o'tish uchun tashkil qilinyapti va birinchi navbatda biz umuman bu dasturlar haqida asosiy ma'lumotlarni aytib o'tmoqchimiz va undan keyin albatta savol javoblarga o'tamiz. Bu ma'lumotlar o'zi oldinroq kanalimizda e'lon qilingan, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan bu ovozli chat to'liq ma'lumot bo'lishi uchun ovozli chatni o'zida ham shunchaki savol javob bo'lib qolmasdan tezda ana shu asosiy ma'lumotlarni yana bir qator eslab o'tamiz va bu keyinchalik qaytarilishi mumkin bo'lgan savollarni ham oldini oladi degan umiddamiz. Demak, shunday qilib chatimizni ham boshlasak bo'ladi. Fulbright va Humphrey dasturlari bu Amerikada to'liq qoplanuvchi magistratura grantlari, agar qisqa qilib aytadigan bo'lsak. Lekin bu bir-biridan biroz farq qiladi. Fulbright Foreign Student Program bu aynan grant dasturining nomi. Fulbright bu jamg'arma nomi. Bu adashmasam o'sha ikkinchi jahon urushidan keyin tashkil qilingan 1947-yillarda aniq bilmayman, lekin aynan mana shu almashinuv dasturi va dunyo talabalarini almashish o'sha orqali keyinchalik ham o'sha tinchlikni saqlash maqsadida shu Fulbright jamg'armasi tashkil qilingan va Fulbright jamg'armasi tomonidan juda ko'plab Amerika grantlari moliyalashtiriladi. Bu albatta Fulbright Foreign Student Program, Humphrey yoki o'sha UGRAD, Fulbright T, adashmasam Flex ham bu o'sha Fulbrightni tarkibiga kiradi. Demak, o'sha Fulbright Foreign Student Program bu AQShda 2 yilgacha o'qish va magistrlik darajasini olish imkonini beruvchi grant dasturi, aniqrog'i mana shu grant dasturini moliyalashtiruvchi grant. Va bu grantda ishtirokchilar o'zlarini o'sha qobiliyatiga yoki o'sha yutuqlariga qanchalik dasturga mos kelishiga qarab tanlanadi. Bu o'sha ingliz tilida merit based deyiladi. Ana shu tanlov asosida dasturga qabul qilinadi. Ya'ni bu financial based, ya'ni moliyaviy ehtiyojga asoslangan grant emas. Mana shu ikkita grantni bir-biridan agar yaxshi farqlab olsangiz, bu narsa siz uchun juda ham yaxshi ma'lumot bo'ladi. Bu narsa haqida kanalimizda yozganmiz, merit based va financial based grantlar qanaqaligini. Humphrey fellowship dasturi bu ham o'sha Fulbright jamg'armasi tomonidan yuritiladigan grantlardan biri bo'lib, u ham Fulbright dasturiga o'xshab ketadi, lekin u Amerikada 2 yilgacha emas, 10 oygacha bo'lgan diplomsiz magistratura dasturida o'qish imkonini taqdim etadi. Bu degani siz magistratura dasturini o'qiysiz 10 oygacha, lekin sizga aynan magistrlik diplomi berilmaydi. Va bu yerda bu grant aynan davlat yoki xususiy sektorda jamiyat xizmatida faoliyat olib borayotgan mutaxassislarga aynan ularni qobiliyatiga asoslangan tarzda beriladi. Bu yerda ham o'sha bu ham merit based scholarship. Demak, foydali tomonlari qanaqa? Bu ikkala grant dasturi ham birinchi navbatda albatta siz o'qish to'lovidan ozod qilinasiz, o'qish davomidagi yashash xarajatlari qoplanadi, tibbiy sug'urta, oylik stipendiya beriladi, o'qish materiallari uchun qo'shimcha mablag' ajratiladi, AQShga borib kelish safar xarajatlari qoplanadi, o'qish davomida turli tadbirlarga qatnashish xarajatlari, sizning viza xarajatlaringiz va unga ma'lumot yordam beriladi. Va eng asosiysi o'sha Fulbright bitiruvchilari hamjamiyatiga butun umrlik siz a'zosiga aylanasiz. Va bu siz uchun Fulbright alumni degan statusni beradi. Bu yerda savol tug'ilishi mumkin, uni miqdori qancha? Masalan, stipendiya miqdori qancha? Masalan, borib kelish safar xarajatlariga qancha ajratadi? Va bu yerda aniq summa haqida gapirilmaydi, lekin eng asosiysi bu sizni barcha bo'lishi mumkin bo'lgan xarajatlaringizni qoplab beradi. Mana shu narsa aniq, bu narsa endi sizni o'qish joyingizdan, yashash joyingizdan kelib chiqib biroz farq qilishi mumkin. Hattoki bu dasturlar o'zingizlar o'rgangan bo'lsanglar, bilsanglar kerak, o'sha g'olib bo'lganingizdan keyin TOEFL yoki o'sha GRE GMAT imtihonlarini topshirishingiz kerak.
ana shu imtihonlarni ham qoplab beradi, xarajatlarni voucher beradi ular uchun. Hattoki masalan Yugurat dasturi ham shunaqangi narsasi bor. Agar siz viloyatdan kelib ketadigan bo'lsangiz, o'sha dasturni g'olib bo'lganingizdan keyin ma'lum bir narsalar uchun aynan o'sha viloyatdan kelib ketish xarajatlaringizgacha ular qoplab beradi. Ya'ni grantda g'olib bo'lganingizdan keyin siz bu grant uchun o'zingizni oldingizdan deyarli hech qanday xarajat qilmaysiz. Kimlar uchun? Talablar haqida yana qisqacha eslaydigan bo'lsak, bu Fulbright va Humphrey deb juda ham o'xshash, lekin biroz farq qiladi. Aynan ayniqsa yillarda ikkala dasturda ham albatta kamida bakalavr darajasiga ega bo'lishingiz kerak va hozirda sizning diplomingiz bo'lishi kerak. 4-kursda o'qiyotgan, bitiruvchi kursda o'qiyotgan, mana shu yili bitirayotgan bo'lsangiz ham iloji yo'q, dasturga hujjat topshirish paytida siz bakalavr darajangiz qo'lingizda bo'lishi kerak. O'z sohasida kamida 2 yillik tajribaga ega bo'lish kerak bu Fulbright dasturi uchun. Bu to'liq stavka, yarim stavka, volontyorlik va hokazolar bilan o'lchanadi. Ingliz tilida erkin muloqot qila olishingiz kerak. Hujjat topshirishda IELTS yoki TOEFL talab qilinmaydi va sizni IELTS yoki TOEFL borligi bu grantda qandaydir ustunlik ham bermaydi. Aytganimdek, sizni IELTS bo'lish bo'lmasligidan qat'iy nazar, g'olib bo'lganingizdan keyin, hattoki TOEFL bo'lsa ham, g'olib bo'lganingizdan keyin qayta o'sha TOEFL'ni topshirishingiz kerak bo'ladi. Va asosiy yana talablardan biri bu o'qishni tamomlagandan keyin o'zingizni yurtingizga qaytishga va kamida 2 yil davomida shu yerda faoliyat olib borishga tayyor bo'lishingiz kerak. Bu Fulbright umuman barcha Fulbright jamg'armasi grantlarini asosiy talablaridan biri. Ya'ni agar sizdagi maqsad bu shunchaki o'sha Amerikaga ketib o'sha yerda qolib ketish bo'lsa, bu grant sizga unchalik to'g'ri kelmaydi. Humphreyda ham aytib o'tganimdek juda ham o'xshash, faqatgina asosiy farqi bu ish tajribasi yana ham kattaroq. Bu yerda 5 yillik to'liq ish tajribasi so'raydi. Aytib o'tganimdek Fulbrightda bu narsa hattoki bakalavrdagi ish tajribangizni ham hisobga olishi mumkin. Agar siz aytganimdek bakalavrni tugatgan bo'lsangiz, albatta hujjat topshirish paytida, lekin Humphreyda bu narsa aynan bakalavr darajasini tugatganingizdan keyin 5 yillik to'liq ish tajribasiga ega bo'lishingiz kerak va undan tashqari o'sha dastur doirasidagi yo'nalishlarda faoliyat yuritayotgan bo'lishingiz kerak va bu yerda Humphreyda aniq kimlar yana qabul qilinmaydi degan narsa keltirib o'tilgan. Bu narsa ham o'zi aslida Fulbright Foreign Student Program uchun ham ma'lum miqdorda to'g'ri. Bu endi bakalavr darajasini tugatgan va 5 yildan u kam bo'lmagan bo'lishi kerak. Ya'ni aytib o'tdim, 5 yillik ish tajribasi bo'lishi kerak sizda. Ya'ni bakalavrni 5 yildan ko'proq oldin tugatgan bo'lishingiz kerak. Fulbrightda bu narsa aniq 2 yil bo'lishi shart emas. Siz asosiysi bakalavrni tugatgan bo'lishingiz kerak. Lekin albatta u yerda ham qancha ish tajribangiz baland bo'lsa, sizning imkoniyatlar shuncha yaxshi bo'ladi. Management salohiyatiga ega bo'lmagan akademik tadqiqotchilar yoki universitet professorlari Humphrey dasturiga to'g'ri kelmaydi. Fulbright dasturida bu narsa aniq eslab o'tilmagan, lekin odatda baribir u yerda ham aynan tadqiqotchilar uchun emas, o'zining sohasida kelajakda yetakchi joylarni egallashni maqsad qilgan mana shunaqangi liderlik qobiliyatiga ega bo'lgan odamlar odatda tanlanadi. Shu sababli bu narsani ham ikkalasi uchun bitta deb qarash mumkin. Avvalgi 7 yil ichida 1 yildan oshiq AQShda bo'lmagan, magistratura bosqichida ta'lim olmagan, aniqrog'i bu Humphrey dasturi uchun AQShda so'nggi 5 yil davomida 6 oydan ko'p muddatda istiqomat qilganlar ham bu Humphrey dasturiga topshira olmaydi. AQSh fuqaroligi yoki AQShda doimiy rezidentlik maqomiga ega bo'lgan shaxslar ham Humphrey dasturiga topshira olmaydi. Bu talablar ham o'zi ko'pincha Fulbright uchun ham deyarli ishlaydi. Sababi Fulbrightda bu narsa aniq aytilmagan bo'lsa ham ular aytishadi, biz albatta birinchi navbatda hali magistraturada, ayniqsa AQShda magistraturada o'qimaganlarga ustunlik berishimiz mumkin deb aytishadi. Ustunlik berishadi albatta.
va aytib o'tganimdek Humphrey da dastur ma'lum bir yo'nalishlari bor. Fulbright da bu narsa cheklanmagan, lekin Fulbright uchun ham aytib o'tganimdek siz mana shu sohalarda bo'lsangiz, bu siz uchun qaysidir ma'noda ularga mosroq nomzod bo'lasiz. Bu o'sha iqtisod, siyosat, moliya va bank yo'nalishlari, texnologik boshqaruv, jamoat aloqasi va jurnalistika, qonunchilik va inson huquqlari, qishloq xo'jaligini rivojlantirish, tabiiy resurslar, ekologiya siyosati, iqlim o'zgarishi, shaharsozlik va mintaqaviy rejalashtirish, jamoat salomatligi siyosati va boshqaruvi, ta'lim boshqaruvi, rejalashtirish va siyosat. Ya'ni ko'rib turganingizdek, bu yo'nalishlarni deyarli barchasini o'sha boshqaruv, davlatni o'sha iqtisodiy, siyosiy holatiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir etuvchi, o'sha jamiyatni holatiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiluvchi yo'nalishlarni ko'rish mumkin. Aytib o'tganimdek, Fulbrightda bu narsa, o'sha barcha yo'nalishlar deyilgani bilan, albatta sizning yo'nalishingiz bu jamiyat uchun va o'sha uni iqtisodi, siyosiy holati uchun agar siz to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilishini yoki aynan o'zi sizni maqsadlaringiz shunaqangi bo'lishini ko'rsatsangiz, bu albatta Fulbright uchun ham yaxshi belgi hisoblanadi. Tanlov kriteriyalari bu yerda ham aytib o'tganimdek ikkalasi bir-biriga juda o'xshash. Ikkalasida ham siz sohangizda chuqur bilimga ega bo'lishingiz kerak. Soha deganda siz aynan bakalavrdagi sohangiz emas, hozirgi paytda ishlayotgan, faoliyat olib borayotgan va aynan Amerikada o'qimoqchi bo'lgan sohangiz bu yerda nazarda tutilgan. Va odatda endi bu ikkalasi bir xil bo'ladi, bakalavr sohangiz va ishlayotgan sohangiz. Agar ikki xil bo'lganda ham albatta siz bakalavrdagi sohangiz emas, aynan ishlayotgan sohangizda chuqur bilimga ega bo'lishingiz kerak. Karyeringizda ko'zga ko'ringan natijalarga erishgan bo'lishingiz kerak va bu narsani aytib o'tishim kerak. Ish tajribasi ularga shunchaki yillar bilan emas, aynan natijalar bilan o'lchanadi ularni ko'z oldida. Shu sababli albatta siz shunchaki 2 yil davomida bir xil ishni qaytargan bo'lishingiz kerak emas. U yerda siz o'zingizni qaysidir tomonlama ko'rsata olgan bo'lishingiz kerak. Yuqori liderlik va ta'sir qobiliyatiga ega bo'lishingiz kerak. Bu narsa manimcha tushunarli. Ish va o'qishdan tashqari jamoat ishlarida faollik ko'rsatgan bo'lishingiz kerak. Aytib o'tganimdek, siz jamiyat bundan keyingi o'sha tanlov kriteriyasi bir-biriga bog'liq, ya'ni jamiyatdagi muammolarga befarq bo'lmagan bo'lmasligingiz kerak. Va albatta jamiyatdagi muammolarga befarq bo'lmagan inson bu jamoat ishlarida ham tabiiy ravishda faollik ko'rsatadi. O'z oldiga o'sha global miqyosda maqsadlar qo'ygan yoki o'sha qisqa qilib aytganda haligi dunyoni o'zgartirishga tayyor bo'lgan nomzodlar bu yerda o'sha asosiy tanlab olinadi. Humphrey dasturida ham juda ham o'xshash, bu yerda ham yetakchilik salohiyati va o'z jamoasiga manfaat ko'rsatishga ega va eng asosiy bu yerda urg'u berilgan narsa Humphrey dasturida siz o'z sohangizni siyosiy ko'rinishlariga qiziqish bildirishingiz, u yerda o'sha faoliyat olib bormoqchi ekanligingiz yoki faoliyat olib borayotganingiz alohida hisobga olinadi. Va o'qish ishdan tashqari faollik, intellektuallik, tashabbuskorlik va bu yerda ikkalasida ham yana albatta muhim joyi siz boshqalar bilan qanday aloqa o'rnata olasiz. Ya'ni o'sha networking skilllari yoki chiming tilida aytadigan bo'lsak, relationship building qobiliyatlaringiz bu yerda hisobga olinadi. Jamiyat muammolariga befarq bo'lmagan va Humphrey dasturini targ'ib qilish, o'z yurtiga qaytish istagiga ega nomzodlar. Bu aytib o'tganimdek, bu narsani Fulbright uchun ham siz to'g'ri deb qolishingiz mumkin. Hujjat topshirish, ko'pchilik aynan mana shu joyga qiziqadi yoki biroz bu narsada adashishi mumkin. Siz hujjat topshirish hozir 25 mayda deadline, lekin bu degani siz sentyabrda o'qishga ketasiz degani emas. Hujjatlarni umumiy saralash jarayoni 1,5 yil davom etadi. Saralash jarayoni asosan o'zi sentyabr oyiga borib tugaydi, lekin qolganiga siz o'sha yakuniy natijalarni kutishingiz kerak bo'ladi. Masalan, hujjat topshirish bu 25 maygacha davom etadi. Intervyu odatda avgustning oxirlari yoki o'sha sentyabr boshlarida bo'lib o'tadi. Undan keyin o'sha sentyabr oylarida siz o'sha intervyudan xabar kelgandan keyin 2-3 hafta davomida TOEFL va GRE GMAT imtihonlarini topshirishingiz kerak. Va undan keyin hamma narsa o'zi TOEFL, GRE, GMAT bu
conditional selected deyiladi. Yani, u yerda, ya'ni siz tanlangan bo'lasiz, lekin hali yakuniy natijalar o'sha Amerikani mana shu jamg'armani eng asosiy boshliqlar qo'l qo'yish kerak degan joyi qoladi. Yani, shu sababli siz o'sha TOEFL JRE jamoat imtihonlariga balki hozir e'tibor berishni boshlagandir. Oldin faqatgina o'sha g'oliblardan olgan. Bu yer hozir Yugratda bu narsa biroz o'zgaryapti, shu sababli bu yerda ham biroz o'zgarish bo'lgan bo'lishi mumkin. Va yakuniy natijalar, ya'ni o'sha boshliqlar u yerda, ya'ni pul beruvchilar yakuniy qo'l qo'yishlari va e'lon qilinishi bu 2025 yil, bir yil o'tib, mart iyun oylarida bo'ladi va siz aprel yoki o'sha ertaroq bo'lishi mumkin, bu bir taxminiy sanalar yozilgan va aprel va iyul oylarida sizni universitetga joylashish jarayoni ketadi. Universitetga ularni o'zi joylashtiradi. Siz faqatgina qaysi universitetlarda o'qish sizga qiziqligini belgilashingiz mumkin, lekin bu narsa sizni aynan o'sha universitetda o'qishingizni anglatmaydi. Bu narsa o'sha sizni sohangizdan, sizni o'sha TOEFL JRE jamoat natijalaringizdan va boshqa bir faktorlardan kelib chiqib aniqlanadi. Va iyul avgust oylari viza va ketish oldi tayyorgarligi va sentyabr oktyabr oylaridan sizda o'qish boshlanadi 2025 yildan. Humphrey dasturida ham bu juda ham o'xshash. Faqat Humphrey dasturida bilishim bo'yicha faqatgina TOEFL imtihoni topshiriladi. U yerda JRE jamoat topshirilmaydi. Hop, demak qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat edi. Bundan tashqari albatta tavsiya qilaman. Mana hozir GrantGo o'sha saytimizda berilgan ma'lumotlarni yana bir qator o'qib chiqinglar. Fulbright Foreign Student Program, bu o'sha rasmiy saytdagi ma'lumotlar deyarli hammasi bu yerga tarjima qilib qo'yilgan va undan tashqari mana bu yerda ko'p beriladigan savollar, ya'ni FAQ yoki o'sha rasmiy havolaga kirsangiz, mana shu joyda mana instruction for completing application, ya'ni hujjatlarni qanday topshirish haqida, letter of reference qanday yoziladi va eng asosiy mana shu joylardan biri, ko'pchilik ko'z nimagadir bu narsani o'qimaydi. Frequently asked questions, ya'ni o'sha ko'p beriladigan savollar, bu yerda o'sha eligibility haqida, mana applicationni qanday to'ldirish haqida, selection haqida, umuman mana selection jarayoni va o'sha testlar, o'sha GRE, GMAT, TOEFL qanaqangi va Award haqida, bular haqida yana qo'shimcha juda ham ko'plab ma'lumotlar berilgan. Bularni albatta o'qib chiqing. Va Humphrey dasturida ham xuddi shu. Bu yerda o'sha rasmiy saytdagi deyarli barcha ma'lumotlar o'zbek tiliga tarjima qilib qo'yilgan. Va bu yerda ham rasmiy havolada bu yerda FAQ yo'q. Bu yerda FAQ yo'q ekan. Asosiysi mana shu ma'lumotlar bilan to'liq tanishib chiqishni tavsiya qilamiz. Demak, qisqacha bu biz bermoqchi bo'lgan ma'lumotlar edi dastur haqida. Endi savollaringizni berishingiz mumkin. Birinchi navbatda o'sha hozir anchadan beri qo'l ko'tarib turgan Sevinch Abdiyeva. Mikrofoningizni ochdim. Savolingizni berishingiz mumkin. Sevinch Abdiyeva, bizni eshityapsizmi? Mutdan chiqarib o'sha savolingizni bersangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Achchiq hozir meni savolim ozgina off topic-da. O'sha Turkiya bursalari deadline qachon chiqadi deb so'ramoqchi edim-da. O'zi savol berishdan oldin mana shu narsani eslatib o'tmoqchi edim. Out of topic, hozir slaydlarda aytib o'tilgan yoki o'sha takrorlangan savollarga javob bermaymiz. Sababi boshqalarni vaqtini hurmat qilish kerak. Adashmasam Turkiya bursari community, Turkiya bursari guruhida borsiz va u yerda har kuni bu narsani yozib yotishibdi. Kuniga 8 mahal.
shu sababli agar mabodo chiqadigan bo'lsa buni bilmay qolmaysiz. Qarang, Nega? qaysi guruh dediz? Turkiya bursari. Shunchaki Turkiya bursari. Pastdan chiziqcha bilan yozing chiqadi. Ha, demak, Fulbright, aynan Fulbright yoki Humphrey dasturiga oid kimda savollar bor? Agar bu yerda bo'lmasa, izohlardan. Ha, yozib olinyapti. Ovoz manimcha eshitilyapti shekilli. Qolganlarga. GM nomli foydalanuvchimiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Prezentatsiya uchun rahmat. Bundan so'ramoqchi edim. Fulbrightda stipendiya miqdorini so'ramoqchi edim. Keyin JRA jima dediz. JRA'da faqat kont ishlash kerakmi yoki общий ishlash kerakmi? Yaxshilar bu o'tgandan keyin o'tib qoladigan bo'lsa yoki bitta kont o'zini ishlab TOEFL topshiriladi. Stipendiya haqida aytib o'tdim. Aytganimdek, stipendiya miqdori bu ma'lum emas. U yerda aniq bir summa belgilanmagan. Lekin aytib o'tganimdek, bu sizni yashash joyingizdan kelib chiqib, u sizni qayerda o'qiyotganingizdan kelib chiqib, bu narsa belgilanadi ular tomonidan. Va eng asosiysi, u o'sha yashash xarajatlaringizni barchasiga yetadi. U yerdan xavotir olish shart emas. Ikkinchi bergan savolingiz, bu JRE imtihoni yoki o'sha GMAT imtihoni qanday topshirilsa, bu to'liq shunday topshirasiz. U yerda faqatgina bitta section degan joyi yo'q. Ular sizga shunchaki voucher berishadi. O'sha voucherni olib, o'sha imtihonni topshirasiz va natijasini ularga yuborasiz. Rahmat. Rahmat sizga ham. Xo'p. Hop, izohlarda izohlarda dasturga oid faqatgina bitta savol berilibdi va bu o'sha kursingiz bormi bu dastur uchun ham. To'g'risi hozir endi bu narsa haqida haligi birdaniga ma'lumot berishni xohlamagandim. Haligi faqatgina o'zini maqsad kursini sotish ekan degan narsani bo'lmasligi uchun, lekin mayli izohlarda so'ralganligi uchun bizda bu dastur uchun kurs e'lon qilingan. Bu narsani o'sha kanalda ham qo'ydik. Va mentorlik kursimiz 3 ta paketda, ya'ni birinchi eng asosiy kontent bu video darslar va hujjatlarni tekshirib berish. Video darslarda bu o'sha dastur haqida to'liq ma'lumot beriladi. U dastur nimalarga e'tibor berish kerak hozir kurs kontentini ham ko'rsataman. Va undan tashqari biz onlayn darslarimiz bo'lishi mumkin va undan tashqari biz individual yordam ham berishimiz mumkin bu dastur bo'yicha. Agar siz haqiqatdan bu dasturga harakat qilayotgan bo'lsangiz, topshirmoqchi bo'lsangiz, bizda bu mentorlik kursi bor. Lekin aytib o'tganimdek, bu ovozli chatdan eng asosiy maqsad bu dastur haqida ko'proq odam bilishi, chunki haqiqatdan bu dasturlar juda ham yaxshi imkoniyat va agar kimdir bu narsa ya qiziqib topshirsa, biz ham bundan xursand bo'lamiz. Kurs rejasi haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsak, bu o'sha kursga kirish birinchi navbatda va dastur bilan batafsil yana qo'shimcha tanishuv va tanishuv davomida biz nimani tushunishga harakat qilamiz? Dastur qanday odamlarni qidirayotganini tushunishga, chuqurroq tushunishga harakat qilamiz va buni aynan o'zimni shu paytgacha bo'lgan tajribalarimdan kelib chiqib iloji boricha tushuntirib berishga harakat qilaman. Va undan keyin hujjatlarni tayyorlashda, rejalashtirish, umuman o'sha to'g'ri yo'nalishda ishlarni boshlash, o'sha umuman fundamentni to'g'ri qo'yish va undan keyin biz o'sha hujjatlarni tayyorlashga o'tamiz. Bu CV'lar, baholar tarjimasi, diplom, shunga o'xshash hujjatlar va undan keyin o'sha dasturlar 3 ta yoki 2 ta tavsiyanoma so'raydi. Biz o'sha har bitta tavsiyanomani kimdan olish kerak, qanday yozilish kerak, nimalar bo'lish kerak degan narsani ko'rib o'tamiz. U tavsiyanomalarni namunalarini ko'ramiz. Study plan strukturasi va yozilishini ko'rib o'tamiz va undan keyin personal statement deyiladi. Bu o'sha motivatsion xat yoki aynan bu qanday yoziladi.
Yakunda o'sha hujjatlarni qanday topshirish, intervyu va undan keyingi tayyorgarlik ham bu kurs tarkibiga kiradi. Va kursni aynan o'zim olib boraman. Men o'sha agar Qudrat Xo'ja Musayev bu yerda hozir o'zim haqimda ma'lumot qo'shmoqman. Lekin o'zim haqimda qisqacha aytadigan bo'lsam, bu Fulbright dasturiga 2 marta hujjat topshirganman 2021 va 22 yillarda va ikkalasida ham intervyu bosqichiga chaqirilganman va intervyu bosqichidan o'ta olmagan bo'lsam ham hozirgi paytda bu dastur haqida juda ham yaxshi bilaman va sizni agar talablarga javob bersangiz, ular qidirayotgan odam bo'lsangiz, bu narsani sizni yo'l ko'rsata olaman deb ishonaman. Bundan tashqari, men o'zim DAT va Irlandiya hukumati grantlarini yutganman, Chivning grantiga yarim finalist bo'lganman. Va hozirgi paytda kurslarimizda o'qigan, aynan o'zimning kurslarimda o'qigan 50 dan ortiq odam grantlar g'olibi bo'lishgan. Aynan oxirgi DAT kursida masalan 14 ta odam DAT grant g'olibi bo'ldi. Shu sababdan ishonaman sizga nimadir bera olishimga. Va kurs narxlari bu o'sha 3 paketda Basic, Essential, Individual. Bu yerda aytib o'tganimdek, Basic ichida video darslar va hujjat tekshirib berish, asosiy content, Essential ichida aynan Basic va haftalik, Basicdan tashqari haftalik onlayn darslar olib boriladi. Individualda bo'lsa aynan o'sha Essentialning ichiga yana qo'shimcha 7 soat aynan siz bilan individual ishlash imkoniyatimiz bor. Narxlarni ko'rib turibsizlar, bu narxlar hozir tepadagi narxlar 30 aprelgacha to'lov qilganlar uchun va undan keyin pastdagi narxlar bo'ladi. Agar kursda qatnasha olmaysiz ham, bu Fulbright Community ingliz tilida yoki Fulbright Community o'z guruhlari bor. Ularga qo'shilib siz u yerda savollaringizni berishingiz mumkin. Albatta guruh qoidalarini olib birinchi navbatda tanishib o'tgandan keyin va u yerda sizga albatta yordam berishga harakat qilamiz. Va agar kurs bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, Grand Call mentorga murojaat qilishingiz mumkin. Kurs haqida ma'lumotni ham yuborib qo'yamiz. Hozir Alisher Davlatov adashmasam qo'l ko'tarib turganda, keyin qo'lini tushirib oldi. Agar savolingiz bo'lsa, qayta qo'l ko'tarishingiz mumkin. Ungacha Dilbar Akmalovna. Mikrofoningizni ochdim, mikdan chiqarib savolingizni berishingiz mumkin. Dilbar Akmalovna, agar bizni eshitayotgan bo'lsangiz, savolingizni berishingiz mumkin, faqat mikdan chiqarib olsangiz iltimos. Yo'q, yo'qolib qoldi. Alisher Davlatov. Alisher aka yoki bilan. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor rahmat sizga shu barcha ma'lumotlar uchun. Menda bitta savol bor edi. Bitta yosh chegarasi bormi? Ikkala dasturda ham va mobodo yutgan taqdirda oilaviy borib imkoniyati bormi? Shular haqida hozirat ma'lumot bo'lsa. Aha. Yosh chegarasi yo'q. Bilishim bo'yicha chunki aynan ikkala dasturda ham 8 yil, 10 yillik tajribaga ega shunaqangi kuchli mutaxassislar ham g'olib bo'lganini bilaman. Oilaviy borishga keladigan bo'lsak, adashmasam, ular sizni oila xarajatlaringizni ko'tarmaydi. Bu narsaga balki FAQda yana bir qator ko'rib chiqishingiz mumkin. Hozir bu narsa haqida aniq eslolmayapman, lekin odatda bular faqatgina o'sha g'olib bo'lgan odamni xarajatlarini ko'taradi. Qolganini o'zingiz u yoqda qoplashingiz kerak bo'ladi. Bu narsa uchun aytganimdek, FAQni yana bir qator ko'rib chiqish kerak va buni aniqlashtirish mumkin. Yoki keyinchalik bu narsa haqida alohida FAQ qilib ham yozib chiqishimiz mumkin. Rahmat sizga. Javob uchun. Umidjon Rajabov
o'sha kurs haqida so'ragan ekan, ikkinchi qismini ham aytibdi, agar kursingiz bo'lsa universal kursingizni ichida bo'ladimi yoki alohidami. Hozirgi paytda bu universal mentorlik kursimizdan bor. Universal mentorlik kursimiz o'z nomi bilan bu universal, lekin undagi narxlar biroz qimmatroq. Hozirgi paytda u 999 000. Va agar siz aynan mana shu grantga topshirmoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu grantni o'zini kursini olishni tavsiya qilaman. Sababi bu yerda aynan Fulbright uchun aytganimdek qanday nomzodlar kerak, u yerda nimalarga e'tibor berish kerak, mana shu narsa haqida ham aytib o'tganman. Universal mentorlik kursi ichida ham aslida juda ham ko'p Fulbright materiallaridan foydalanganman va Fulbright mentorlik kursida ham universal mentorlik kursini materiallaridan foydalanaman. Lekin aytib o'tganimdek, agar siz aynan mana shu dasturlarga topshirmoqchi bo'lsangiz, ana mana shu kursni o'zini olishingizni tavsiya qilaman. Agar sizda maqsad universal ko'proq mentorlik kurslarida grantlarga topshiraman desangiz, unda balki universal mentorlik kursi siz uchun yaxshiroqdir. Xo'p. Fozilxon Rustamov savol beryapti. TCU'da researcher academic staffman. Shu grant yutish imkoniyatlari qanday researcher academic staff uchun? Bu narsani biroz eslab o'tdik. Fulbright uchun bu bo'lishi, Fulbright yutish imkoningiz bor, lekin Humphreyda aytib o'tganimdek researcher academic, ular researcher yoki akademik odamlarni emas, aynan o'z sohasida boshqaruv qobiliyatiga yoki o'sha siyosiy sohalarga qiziqadigan odamlarni qidirishadi. Shu sababdan u yerda mana nazarimda Humphreyda bu narsa aniq yozib qo'yilgan. Fulbrightga harakat qilib ko'rishingiz mumkin, lekin yana aytib o'taman, bu tadqiqot grantlari emas. Bu narsani tushunishingiz kerak. Shu sababdan bu yerda agar siz o'z sohangizda baribir qandaydir bir yetakchilik qobiliyatlariga egaman, bir jamiyat uchun qandaydir shunaqangi impact qila olaman yoki keyinchalik mana shu bir ta'sir doirasiga ega bir joylarda bo'lishni reja qilganman deb hisoblasangiz, unda topshirishingiz mumkin. TOEFL bo'lmasa o'zlari TOEFL exam tashkil qilib xarajatlari qoplab beriladi. Bu narsa haqida aytib o'tdik. Ha, siz topshirish paytida sizda TOEFL yoki IELTS bo'lishi shart emas. Agar bo'lgan taqdirda ham ular qayta baribir sizdan topshirishni so'rashadi va ularni qoplab berishadi imtihonlarini. Keyingisi MBA'ni tugatib boshqa yo'nalishga. Botir Abduraimov savol beryapti. MBA'ni tugatib boshqa yo'nalishga o'qish uchun Fulbright Master programga topshirsa bo'ladimi? Marketing Management in MBA. Men so'rab qo'ygan bo'lardim, bu MBA'ni qaysi davlatda tugatgansiz degan narsani, mana shu narsani ham yozib yuborsangiz, Botir aka Abduraimov, bizni eshitayotgan bo'lsangiz, sababi Koreya. Ha, agar Koreyada tugatgan bo'lsangiz, siz Fulbrightga topshirishingiz mumkin, lekin mana shu narsani hisobga olishingiz kerak. Ular odatda magistrlik tajribasiga yoki o'sha aynan chetda magistrlik tajribasiga ega bo'lmagan odamlarga ustunlik berishi mumkin. Bu degani sizda imkoniyat yo'q yoki aynan shunaqangi ustunlik beradi degani emas. Topshirib ko'rishingiz mumkin, albatta harakat qilib ko'ring. Bu narsa, siz hech narsa yo'qotmaysiz, biroz kamida o'rganasiz, tajriba to'playsiz va ayniqsa siz marketing management MBA da o'qiyotgan bo'lsangiz, siz Fulbright uchun juda ham yo'nalish uchun mos kelasiz. Shu sababdan men harakat qilib ko'rishni tavsiya qilaman. Lekin aytganimdek, u yerda shu narsani hisobga olish mumkin, lekin yana nimani aytishadi ular, oldin masalan Fulbright jamg'armasi tomonidan grant g'olibi bo'lmagan deb ham aytishadi. Masalan siz UGRAD yutib yoki oldinroq Flex yutib borgan bo'lsangiz, u yerda ham siz boshqalarga ustunlik beramiz deyishadi, lekin natijada shunaqangi bo'ladiki, bu ustunlik beramiz degani siz ikkita nomzod bir biri bilan teng kelib qolsa, aynan oxirgi bir hal qiluvchi narsa sifatida bunga qaralishi mumkin, lekin odatda oldin UGRAD
qatnashgan yoki flexda qatnashgan ishtirokchilar bu juda ham kuchli nomzodlar bo'ladi. Shu sababdan ular ham g'olib bo'lgan holatlar bo'lgan. Abdukadirovich nomli ishtirokchimiz qo'l ko'targanida mikrofonini ochdim, mute'dan chiqarib savolingizni berishingiz mumkin. Agar bizni eshitayotgan bo'lsangiz, mute'dan chiqarib olasiz, mikrofoningizni ochdim, savolingizni berishdan oldin. Keyin o'sha izohlarda prezentatsiyangizni ham tashlab qo'ying deyishgan, prezentatsiyani albatta tashlaymiz, o'sha bu yerda recording bilan qo'shib va hozir agar yana kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'sha mentorlik kursimiz haqida yana ma'lumotlarni tashlab qo'ydim. Va rahmat javob uchun, arzimaydi. Xo'p, Muxtorov nomli foydalanuvchimiz savol beribdi. Men hozirda O'zbekistonda biomedical engineering sohasini tugatyapman, bakalavr Yevropa. Bu ham hozirgi paytda bu ovozli chatimiz mavzusida emas, shu sababli buningga bu savolga ham javob bera olmaymiz. Qolganlarni vaqtini hurmat qilish uchun. Va bu yerda yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Ko'pchilik so'rashadi, nimaga e'tibor berishim kerak? Masalan, sertifikatlarimni yuklashim kerakmi? Shu yutuqlarimni, maqolalarimni, shunaqangi degan narsalar va aynan o'zim hujjat topshirayotgan paytimda bu o'sha birinchi yilda tashkilotchilar bilan bo'lgan ovozli chatda shu savolni berishgan va ular bunga qisqa qilib sizni g'olib bo'lishingizda aynan bitta narsa yordam bermaydi, ya'ni bitta narsaga qaramaymiz. Biz umumiy hujjatlaringizdan, hamma hujjatlaringizdan bitta tasvir hosil bo'lishini xohlaymiz va aynan o'sha tasvirga qarab sizni tanlaymiz. Ya'ni bu yerda barcha narsa ahamiyatga ega deyishgan va mentorlik kursida ham o'zi aynan mana shu narsa haqida alohida to'xtalib, bu narsani o'zim qanday tushunganman, menga bu narsani shunchaki aytishgan, bu narsani keyinchalik men o'zim analiz qilib, bu narsani qanday qilish mumkin, nima qilinsa shu narsa to'g'ri chiqadi deb va ularga keyin mana shu narsani yetkazib bera olganim sababli ikki marta topshirgan bo'lsam, ikkalasida ham intervyuga chaqirilganman deb hisoblayman. Aynan mana shu maslahat sabab. Demak. Nuriddin Xudoyberdiyev. Nuriddin Xudoyberdiyev ismli foydalanuvchimiz savol beryapti. Men hozir Amerikadagi Pennsylvania State universitetida 1 yillik LLM dasturi uchun 75% scholarship olganman. Viza ham oldim. Ish tajribam davlat tashkilotida 1 yil. Universitet davrida bir qancha loyihalarni tashkil qilib olganman. Shu holatda Fulbright dasturiga topshirish va grant yutish imkoniyatim qanday? Xo'p, bu yerda sizda albatta imkoniyatingiz juda yaxshi. Faqat bitta narsani hisobga olishingiz kerak. Fulbrightga hujjat topshirayotgan paytingizda va ayniqsa intervyu bosqichi paytida o'zi umuman faqat intervyuda emas, ular aytishadi, butun application davomida siz O'zbekistonda bo'lishingiz kerak degan talabi bor. Shu sababdan siz hozir agar 75% scholarship yutib siz Amerikaga ketib qoladigan bo'lsangiz, bu siz ularni talablaridan chiqib ketib qolgan bo'lishingiz mumkin va aytib o'tganimdek, odatda ular ayniqsa Amerikada siz magistratura o'qiyotgan bo'lsangiz, ular sizga yana qayta Fulbright berishi biroz nereal holat. Men nimani tavsiya qilgan bo'lardim? Sizda hozir agar o'sha Pensilvaniyada o'qish niyati bo'lsa va imkoni bo'lsa, buni davom ettiravering va shu bilan birgalikda parallel Fulbright ham topshiring va uni javoblari aytganimdek o'zi avgust oylarida e'lon qilinadi va siz endi bilmadim, balki bu paytgacha o'zi ketib qolishingiz ham mumkin, lekin balki u yerdagi vaziyatga qarab keyin tanlab ko'rishingiz ham mumkin. Bu hozircha baribir Pensilvaniyadagi universitetdagi o'qish ham manimcha hali aniq emas va u yerda ham baribir viza masalalari bor. Bu hozir juda ham qiyin masala. Shu sababdan
Fulbrightga ham albatta topshiring. Men mana shu sizga tavsiya qilgan bo'lardim. Va aytganimdaqa bu davlat tashkilotida 1 yil va universitet davridagi sizning tajribalaringiz odatda siz uchun yetarli bo'ladi. Xo'p. Bu yerda Diyorbek, agar shu savolingiz Fulbrightga oid bo'lsa, albatta berishingiz mumkin. Mikrofoningizni ochdim. Assalomu alaykum, yaxshimi, sizchangiz yaxshimi? Alaykum assalom, Ahmad. Mening savolim shundan iboratki, men o'zim menga muhandislik texnologiya institutida iqtisodiyot fakultetida marketing sohasida o'qiyman. 4-chi kursda yakunlayapman, xudo xohlasa. IELTS'im 6.5. Endi shu hozir Amerikada magistr o'qish niyatim bor, xudo xohlasa. Hozir Fulbright narsasi bor ekan-u, tanlov. Grant. Agar men shu grantni yutadigan bo'lsam, kontrakt umuman to'lanmaydimi shunda? To'liq bo'ladimi? Ha, yani, demak, savolingizga birinchi navbatda aniqlik kiritib o'taman. Siz aytib o'tdingiz, 4-chi kursda o'qiyapman deb va men talablarda eslab o'tdim. Fulbright dasturiga hujjat topshirish paytida sizning diplomingiz qo'lingizda bo'lishi kerak va deadline 25 may va sizda aniq bilaman, u paytgacha diplomingiz bo'lmaydi. Va diplom qo'lingizda bo'lishi bu asosiy talab emas. Asosiy talab ular ish tajribasi bo'lishini so'raydi. Shu sababdan hozirgi paytda siz Fulbrightga topshira olmaysiz, lekin kelajakda agar siz Fulbrightga topshirib, bu narsa haqida hozir xabar topayotganingiz yaxshi, keyinchalik harakat qilishingiz mumkin va albatta keyinchalik siz bu grant dasturiga topshirib yutadigan bo'lsangiz, aytganimdek, nafaqat kontrakt, biz siz Amerikada o'qish uchun umuman hech qanday xarajat qilmaysiz. Aytganimdek, siz hamma yog'ini o'zlar qoplab berishadimi, yotoqxona, boshqa yana bitta aytoring. Fully funded. Hozir bu haqda ma'lumot berib o'tdim. Umuman fully funded scholarship degan tushunchalar bor yoki full ride scholarship. Bular o'sha aytganimdek hamma xarajatlaringizni qoplab berishadi. Savolingizni berishingiz mumkin agar hozir men target consultinglar bilan gaplashganimda GPA degan diplom bali bo'ladi, bilsangiz kerak-ku. GPA. Xo'p, ular aytishdiki 208mi, 308mi, 4mi, 5mi, umuman qizig'i yo'q. U acceptance, ya'ni qabul qilish foizga umuman ta'sir ko'rsatmaydi deydi. Shunaqami rostdan? Yo'q. Agentstvalar bilan ishlasangiz, balki ularga farq yo'qdir, lekin bu yerda unaqa emas. Atkaz olish ehtimoli balandroq bo'ladi, bal qanchalik past bo'lsa, shunaqami? GPA balingiz, ya'ni o'zi umuman bu yerda nima? GPA emas asosiy narsa. Bu yerda asosiy narsa va universitetlarga qabul qilinishda sizda akademik natijalaringiz. Ya'ni o'z sohangizda mutaxassis bo'lishingiz kerak, bilimga ega bo'lishingiz kerak va bu narsani eng birinchi ko'rsatuvchi narsa bu GPA, o'sha baho, GPA. GPA deyiladi baho. Bizdagi shunchaki o'sha baho. Va demak, GPA balandroq bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Qabul qilish uchun. Bu hattoki aslida baligi savol ostiga qo'yilishi ham kerak bo'lmagan narsa. Ya'ni talaba sifatida o'z umuman bakalavrda o'qigan talaba sifatida sizni birinchi navbatdagi vazifangiz bu o'qish, o'qishni qoyillatib qo'yish. Va o'qishni qoyillatib qo'ymasdan turib, siz boshqa qanaqadir ishlar qilganingiz bu yerda haligi biroz mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Ya'ni endi to'g'ri, bu GPA 5dan 5 bo'lish kerak yoki 100dan 100 bo'lish kerak, demayman. Lekin aytaylik, odatda 75dan baland bo'lish kerak yoki o'sha qancha baland bo'lsa shunchalik yaxshi deyiladi va undan keyin sizni bir boshqa narsalarga e'tibor berish mumkin. Endi lekin Fulbright bu to'liq akademik narsaga qaraydigan ham grant emas. Bu yerda faqat baholar emas. Bu yerda o'sha baholaringiz past bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin aytib o'tgandek, umuman ahamiyatga ega emas degan narsa g'irt yolg'on. Kanalizdan yana bir xabarni o'qidim. Germaniyaga o'sha 56,1 har semestr uchun dollar to'lab, kontrakt to'lamagan holatda grant bor ekan deb ko'rdim kanalizdan. Bu ovozli chatim oid bo'lmaganligi uchun uzr, boshqa ma'lumotlarga. Bo'ldi, rahmat, tushundim. Xo'p.
Demak, Miraliyev Shahzod, savolingiz bo'lsa, berishingiz mumkin, albatta mavzuga oid. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, Shahzod aka. Xayrli kech. Men savolim shundan iborat edi. Hozir men magistraturada bosqichda o'qiyman. Ikkinchi kurs. Lekin doktoranturani chetda qilmoqchi edim. Chetda, misol uchun Turkiyada qilmoqchi edim. Turkiya C1im bor, turk tilida. U yerda 5 yil muddat talab qilinar ekanda, 2 yil davomida o'qish bo'lar ekan va 3 yil davomida tezis, ya'ni dissertatsiya kitob tayyorlanar ekan. Uzr, Shahzod aka, shu yerda to'xtatishga majburman. Aytib o'tganimdek, hozir ovozli chatimiz mavzusi boshqa va qolganlarni vaqtini hurmat qilish uchun bu davlat boshqa davlatlarga javob bera olmaymiz. Aynan Fulbright va Humphrey dasturlari uchun ketyapti ovozli chat. Xo'p, bo'lmasa bitta ana oxirgisi grantga topshirgandim shu yil Turkiyaga magistraturaga qayta. O'sha siz video qolgansiz bitta grant asosida topshirish ketma-ketlik. Shu asosda topshirdim, ammo vaqt tugashidan 50 xo'sh, 11:57 da topshirib tugatdim. O'sha vaqtda set qotib qoldi. Keyin email pochtasiga yozib ko'rdim Turkiya o'sha grant dasturini. Shunda tasdiqlaymiz siz hujjat topshirganingizni dedi. Endi suhbatga chaqirishlari may, iyun oyida bo'lib o'tadimi? Bu narsani aniq ayta olmayman. Aytib o'tganimdek, ular qachon chaqirsa, agar hujjatlaringizni qabul qilishgan bo'lsa va keyingi bosqichga o'tgan bo'lsangiz, albatta emailda chaqirishadi. Bu yerda o'sha Turkiya bursari degan guruhimiz bor. Turkiya pastdan chiziqcha bursari deb yozsangiz chiqib keladi. U yerda aytib o'tganimdek, kuniga 8 marta so'rashadi. Mana Ali Egamberdiyev bu bo'yicha hozir mentorimiz bo'lgan. Ali, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Biror qo'shimcha qilmoqchimidingiz yoki savolingiz bormi aynan shu dastur bo'yicha? Ana savolga javob bermoqchi edim, lekin agar mumkin bo'lsa. Bo'ldi, tushunarli. Qoidalardan hurmat qilgan taqdir hurmat qilamiz va Turkiya burslari bilan bog'liq barcha savollarni o'zimizni Turkiya burslari community gruppasida javob berishga harakat qilamiz. Imkon boricha savol berish tartibi bilan yoziladigan bo'lsa, eng qisqa muddat ichida savolingizga javob beramiz. Rahmat kattakon barchaga. Hozir izohlarda ham yozib qo'ydim Turkiya burslari guruhini va u yerda o'sha kirib, pindagi birinchi qonun qoidalarini bir o'qib chiqib va o'sha tartibda so'rasanglar, ana Ali o'zi aytib o'tyapti, iloji boricha javob berishga harakat qilamiz. Ali, rahmat kattakon. O'zi umuman vaqt ajratib qatnashayotganingiz uchun. Rahmat kattakon, sizlarga ham charchamanglar. Yana kimdadir savol bormi? O'zi umuman izohlarda Izzat Madaminov savol beribdi. 2022 yilda tatuvni tugatdim. GPA 4.04. Hozirgacha 3 yilcha tajribam bor. Dasturchi bo'lib, oxirgi 1 yildan ko'proq vaqtdan beri staj yurib turibdi. Men harakat qilsam bo'ladi. Demak, asosiy bu yerda savol, mendagi 3 yillik ish tajribani hammasi ham rasmiy emas. Shunda ham topshirsam bo'ladi. Va aytib o'tganimdek, ular siz na ish tajribangizdan hech qanday hujjat so'ramaydi. Ya'ni sizda ish tajriba bo'lsa, mana shu ish tajribam bor deb aytasiz va bo'ldi. Va tabiiyki savol tug'ilishi mumkin. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, qanday bilishadi bu narsani ular rost yoki yolg'onligini? Va men aytib o'tdim, ular uchun bu yillar yoki qandaydir bir shunchaki siz ishlaganingiz muhim emas. Muhimi siz aynan o'sha ish davomida nimalarga erishgansiz, nimalarni qo'lga kiritgansiz va muhimi siz aynan o'sha dastur uchun mos odammisiz. Mana shu narsani ular tekshirishadi. Shu sababdan agar siz o'zingizni tanlov kriteriyalariga mos odam deb bilsangiz va albatta minimum talablarga mos odam deb bilsangiz, siz albatta hujjat topshirishingiz mumkin bu yerda.
Javohir UU. Javohir aka yoki Javohir, mikrofoningizni ochdim, savolingizni berishingiz mumkin agar dasturga oid bo'lsa. Javohir yoki Javohir aka, bizni eshitayotgan bo'lsangiz, mikdan chiqarib savolingizni berishingiz mumkin. Xo'p, menimcha demak, hozircha hech kim boshqa qo'l ko'tarib turgan odamni ko'rmayapman va umid qilib qolamiz. Bu ovozli chatda siz yana qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Aytib o'tganimdek, rasmiy saytdan va o'sha FAQ'ni o'qib chiqing. Ahror Rahmatullayev qo'l ko'tardi. Alo, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Rahmat. Aka, Italiyaga grantlar yo'qmi? Uzr, chat mavzusi bu haqda emas, shu sababdan umumiy savollarga javob bermayapmiz. Italiyaga Grantco kanalidan albatta yoki saytidan qarab ko'ring. Biz aynan Italiya uchun hozir maxsus bir mentorlik kursimiz yoki mana shu narsa yo'q. O'zingiz qarab ko'rishingiz mumkin yoki boshqa bir agentstvalar bor bu bo'yicha. Menimcha hozir bu yerda dastur bo'yicha savollar o'z yakuniga yetdi. Agar kimdadir dastur bo'yicha yana savollar bo'ladigan bo'lsa, bu yerda mana qaytarib aytib o'tamiz. Ikkita guruh bor: Fulbright Community, Fulbright Community UZ. Ingliz tilida, o'zbek tilida bu guruhlar orqali savollaringizni berishingiz mumkin. Agar siz dasturga umuman to'g'ri hujjat topshirishni xohlasangiz, shunchaki o'sha hujjat topshirish emas, bu yerda kursimiz bor. O'sha kurs bo'yicha murojaat qilsangiz ham bo'ladi. Guruhlarga qo'shilganda albatta u yerdagi tartib va qonun qoidalarini pindagi xabardan o'qib chiqing. Savollaringizga savol tagini qo'shib yozing. Boshqalar vaqtini hurmat qiling va albatta shu tarzda bir-birimizga munosabat ko'rsatadigan bo'lsak, biz ham sizlarga maksimum qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Demak, hammaga rahmat yana bir marta vaqt ajratib qatnashganingizlar uchun. Savollaringiz bo'lsa, izohlarda yoki o'sha Grant Commenter guruhlarimizda yana javob berishga harakat qilamiz. Kattakon rahmat. Keyingi uchrashuvlarda ko'rishguncha.